O'zbek bolalarining ba'zi bir krinjniklarini обзор qilamiz. Unik oldindan rivojlanib kelgan qizlarni ajali. Huh? Huh? Xotinimni arsloniman. Bombastic side eye, criminal offensive side Yigiti yo'q qizlar, yozinglar. استغفر الله العظيم، استغفر الله، استغفر الله. Xotinsirab qo'ygan bolalar bor ekan, bunisini aniq eshitmagansizlar. Vatan himoyachisi. Oh my God! Wow! Oh my God! Hozirda shu davom etsam, aniq o'zinglarni osib yuborasizlar. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lish esidan chiqmasin.